aldırdık kadırdı körmeler. Kör vatkanlar Şincan televizyon Şincan uyum medeniyetler çekişirdi. Şincan Uğra medeniyetler çekişirdi. Hem kardeş bu zaman alansınlar. Çok ki sanat programısı. Abide Yipek Yolu Sadaş programısının el kolgoş musabıksı. Rahmet. Albatta, vakillarimiz qatma-qat tanlashlarni tuzib o'tib, mana bugun har bir guruhning chempionlari o'zining bayramini egiz bildirib, hal qilib musobaqaga qadam qo'ydi. İkinci qarorliq Yipek Yolu Sadash programmasida 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi darajaga erishgan mahirlarimiz katta bo'lgan mukofotlar bilan mukofotlangan bo'lib, 1-chi darajaga erishgan mahirimizni Kamron Buaqlar mahsulotlari orqali xalqimizning qizg'in olqishiga erishtirayotgan Şinjan Kamron savdo chekishirdi. 120 ming yuan qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tarqaydi. İkinci dereceye erişken mahirimiz bo'lsa, Diyarbakır sahasida o'z oldiga Abida Sudasi va Sharqda ishlab chiqarayotgan Şinjan Abida Biotexnik taraqqiyot shirkati 100 ming yuan qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tarqaydi. Üçüncü dereceye erişken mahirimiz bo'lsa, her millat xalqining sog'lomligi va go'zalligi uchun tirishchilik qilayotgan Şinjan Ipar Bioteknologiyasi 80 ming yuan qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tarqaydi. Dördüncü dereceye erişken mahirimiz bo'lsa, Uyghur kiyim-kechak sohasidagi Bayroqlar korxona Şinjan O'tmar xalqaro savdo shirkati Eksan kiyimchiligi 60 ming yuan qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tarqaydi. Wow, mukofotimiz bir-birsidan esim, bir-birsidan sarxil. Albatta, Yipek Yo'li sadosi qush ovozlar sayrosi. Undaq bo'lsa, biz eng oldi bilan har qaysi guruhining yetakchi ustozlari, shundaqla har qaysi guruhining chempionlarini sahnimizga taklif qilamiz. Aldı bilan sahnimizga taklif qilganimiz bo'lsa, Abdullah sahnisining yetakchi ustozi Abdullah Abdurahim apandi bilan Abdullah sahnisining chempioni Mehmetcan Ahmad. Aktarıp geldim seni ey Dağda hicran kaydı sene Aktarıp geldim seni ey Dağda hicran kaydı sene Erdoğan can kalları da Allah ey Adi perişan kaydı sene Erdoğan can kalları da perişan kaydı sene Kalmadı men kezmegene Kerbalanın deştleri Kalmadı men kezmegene O Kerbalanın deştleri Elmürüp izdeydi köz Allah Köz yeşi kan kaydı sene Elmürüp izdeydi köz Allah Köz yeşi kan kaydı sene Aktarıp geldin seni ey Dağda hicran
Atan göz yaşı kan kaydı sene. Rahmat Abdullah Ustaz, Mehmet Efendi, shunda qaltis bo'lgan boshlanishdan birini qilib berdinglar. Unda qolsa Abdullah Ustaz, sizning shu bugungi musobaqamiz boshlanishdan burun ko'pchilikka deydigan qanday yurak so'zingiz bor, shundaqla sizning o'zingizning mahiringizga deydigan qanday yurak so'zingiz bor? Assalomu alaykum naq maydondagi barliq qarindoshlar. Assalomu alaykum ustozlar. Va assalomu alaykum televizor oldida davomli o'tirib Yipak yo'li sadosi xush ovozlar saynasini tomosha qilib, bizni eng qizg'in ruhda qo'llab kelayotgan aziz qarindoshlar, sizlarga bizdan eng oliy salom va ehtiromlar bo'lsin. Hammamizga ma'lum bo'lganidek, qisqagina yarim yildan ortiq bir vaqt ichida biz o'sha inlarimiz, singillarimiz bilan, shogirdlarimiz bilan ustoz sifatida ajoyib go'zal va ma'no to'lgan bir hayotni beshimizni o'tkazdik. Shuning uchun ma'noliq va go'zal hisoblanadiki, biz bu jarayonni o'rgatish va o'rganish jarayoni deb hisobladik va amaliyot ham shuni isbotladi. Bizda bor bo'lgan va bularga keraklik bo'lgan o'gitlarni, tajribalarni bularga o'rgatdik. Qo'limizdan kelishicha. Ham o'z navbatida bulardagi yoshlikdagi to'sun otdagi shoshliqni va turgullikni, yoshlikdagi ajoyib qizg'inlikni, g'armaydigan, talmaydigan bir ruhiy kayfiyatni qaytadan bir qatim o'rganib chiqdik. Agar hayotda har bir odam mana shunday fursatlarga ega bo'lganida, menimcha uning hayoti chuqur ma'noli o'tadi. Qisqasi, biz eng zo'r darajada tirishchilik ko'rsatib, o'z doiramiz bo'yicha, bizga berilgan vazifalar bo'yicha o'z mas'uliyatlarimizni ado qilishga tirishdik. Ya'ni bilmaganni o'rganishdan tortinma. Bilganingni bilmagandan oyima degan hikmatning ro'yiga asosan bu og'inlar bilan biz eng yaqin qarindoshlik munosabatini va do'stlik munosabatini o'rganish jarayonida o'rnatib chiqdik. Yipak yo'li sadosi xush ovozlar saynasining vazifasi. Bu bizning vazifamiz. Hamda raqobatga to'lgan bugungi kunda biz texmi ko'p izbosarlarga va ilm ahlilariga, hunarvan kasbkorlarga ehtiyojimiz. Jamiyatimiz ehtiyoj, xalqimiz ehtiyoj. Bu raqobat hayotda shu vajdan biz har qaysi kasb, har qaysi sohalardagi ustozlarning o'z kasblari bo'yicha, o'z hunarlari bo'yicha texmi ko'p izbosar va ilm ahlillarini yetishtirishga ko'ngil bo'lib qo'yishlarini tovanchilik bilan umid qilamiz. Oxirida endi Muhammadjonga o'xshash har qaysi guruhlardagi savodoshlarimizning, naqshchilarimizning, shogirdlarimizning bugun o'zini qo'yib yetib, bugunkini musobaqa deb o'ylamay, bir maydon o'yin deb o'ylab, bosh qarindoshlarimiz bilan ma'lum bir fikrni o'rtoqlashayotgan hissiyatda o'zining eng yaxshi ifodalarini ko'rsatishni umid qilamiz. Rahmat ustoz, rahmat. Xo'sh, Mehmet Efendi. Mana siz Abdullah Saknasining bayrog'ini egiz ko'tarib, bugungi hal qilg'ish musobaqamizga qatnashish oldi turyapsiz, shundaqmi? Unda qolsa, mushu topning o'zida sizning Abdullah ustozga beradigan qanday va'dingiz bor? Assalomu alaykum. Televizor ekrani oldidagi barcha qarindoshlar, hammanglarga Mehmetjon Ahmaddan o'tliq salom. Men mushu oz bo'lmagan mushu 7-8 oy vaqt ichida men bu müzik sahasida kasbiy bo'lmasammi, Abdullah Abdurim ustoz men va bizningki guruhdagi barliq savodashlarga o'zining oz bo'lmagan ajrlarini sundirdi. Buningdan men barliq savodashlarimga vakolatan Abdullah ustozimga bir salomimni berib olgan bo'lsam. Shundaqla ustozimninki texmo ko'klab yurib ketishini chin ko'nglimda umid qilaman. Xo'sh, rahmat Mehmetjon. Qani, ustoz, bugun bormag'aysiz. Qani, o'quvchingizning natijasini ko'radigan vaqt keldi. Qani, unda qolsa Mehmetjon, tayyorlik qilish kerak. Qani. Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar. Endi saknimizga taklif qiladiganimiz bo'lsa, Al Rai guruhining yetakchi ustozi Dilshod Roidil apandi bilan uning guruhining chempioni Akbar Ahmad Suba.
Altın tuprak yar köngli uruk çassam üner mu? Altın tuprak yar köngli uruk çassam üner mu? Kumdan dikiş oldum alım yar biler mu? Kumdan dikiş buldum alım yar biler mu? Ey muhabbet, ey muhabbet, kumdan dikiş buldum alım yar biler mu? Kumdan dikiş buldum alım yar biler mu? Beni otqa salgan ya üzüm tenkiyer mu? Beni otqa salgan ya üzüm tenkiyer mu? Esritimge derdimge perva kılmay yürür mu? Esritimge derdimge perva kılmay yürür mu? Ey muhabbet, ey muhabbet, esritimge derdimge perva kılmay yürür mu? Esritimge derdimge perva kılmay yürür mu? La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Rahmat, rahmat ustoz, rahmat Akbar aka. Ishkanlarning shu aytgan naqsini anglab, men shu o'zimning shu ayni davrdagi yoshlik vaqtlarimga vals o'ynagan vaqtlarim ko'z oldim kelib ketdi. Nima degan go'zal lirikalik to'lgan melodiyalar. Rahmat sizlarga, rahmat. Unda qolsa Dilshod aka, sizning hozir shu musobaqamiz boshlanishidan avval ko'pchilikka deydigan qanday yurak so'zingiz bor? Bir ikki tanlab boqaylik. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar. Televizor ekran oldi o'tirgan ko'rarmanlar. İpekgül sadasi bu sahnasi ichilib hozir kelgicha mana bir yaxshi bir sahna, yomon nurg'unlagan shu san'at suyar, mush kasbni qiziqayotgan, mush kasbni tirishib turmush ugunayotgan nurg'unlagan talantli yoshlarimizga yaxshi bir sahna bo'ldi. Bu orqali nurg'unlagan san'atkorlarimiz, yosh san'atkorlarimiz o'zining talantini keng xalq ommaga joriy qildi. Ko'rurmanlar bilan tanishdi, ko'rurmanlarga tonildi. Akbar Ziba bugun men bilan shu sahna turibdi mana. Bugun kelgicha, shu bosqichgacha oz bo'lmagan jafolarni chekdi. Ham ko'p qantar sindidi. O'zining yuqori saviya bilan naqsh o'rlash mahorati bilan bugun kungacha keldi. Biz shu bir yarim yildan ortiqroq vaqtdan ichida Akbardan boshqa yana 15 o'quvchim
Bak bulamı birinci türküm, ikinci türküm çalınıp hazır geleceğim. Bana Ekber yalnız kaptı. Aşı okuyucularımı özünün en yakşı görgen, en yakşı orlaydıgan nakşılarını televizorda keng halk amısıyla yüz gösterdi. Ben ulağımı köpten köp rahmet etimen. Ulağımı aşı okuyucularım elbisi muşur sendeki çimcimle okşaş. Ama Ekber tekmi zor cefalarını çekti. Biz aralıkta cık meşgullarını birlik kıldık. Bildiğinimni bulardan ayımadım, ülgettim. Bular zor tırışçılık gösterdi. Kendi tamaşabilarning Ekberning naqshini tekmi yaktırıp anlashni umid qilaman. Rahmat. Bu safar Aydın Ustaz mana o'zining aytgan naqshga o'xshash intayin mehr muhabbatli so'zlarni aytdi. Unda qolsa Ekber efendi, o'zingizning ustozingizga deydigan qandoq va'dingiz bor, qandoq yurak so'zingiz bor? Assalomu alaykum. Televizor oldidagi ko'rilmanlar, aziz tomoshabinlar. Men necha yil bo'libdi? 15 yil, 16 yil bo'libdi shundaq mush kasbni yaxshi qilaman deb shundaq mush kasbga berilyapti. Bu jihatlarda men ancha jiq taraq qilolmabdiman, ammo mush yarim yil jarayonda men boshqa taraq qildim deb o'ylayman. Mush jarayonda ustozimning ajri bek ko'p bo'ldi. Ham ota-onamningki, o'rtoqlarimning, ayolim, bolalarimdan tortib hammasining menga shunchalik qo'llab, yaxshi qilgan, xalq uchun yaxshi xizmat qil deb menga yo'l solgan uchun men shu sababli hammalarga rahmat aytaman. Men eng shu naqshi jihatda bilimni jiq oldim deb o'ylayman ustozimdan. Haqiqiy yomon naqshchi. Boshqa o'quvchilarga vakolatdan yana davomliq hammamiz tashlab o'tmay o'qituvchimizni kelib ustozimizdan mangu birga naqsh aytib tang taraq qilishimizni umid qilamiz. Ustozimizga hammalarga vakolatdan men bir salom qilib olayman. Umringiz uzun bo'lsin ustoz. Umringiz uzun bo'lsin. Rahmat sizlarga, rahmat. Qani ustoz, hurmat taqdim o'rnilar. Qani, marhamat. Unda qolsa Ekber efendi, tayyorlik qilishtir. Yeni şatlık, abide, abdestin temlik gazlık içimligi. Cesaretli olun, abide, vitaminlik kuvvet içimligi. Taşkan energiya, işenç ve cesaret abide energiya içindeki. Bu boğaklağa Kamran'dan başkası bika. Ben güzellikni suyman. Buni qadrlayman. Hattoki langurimni oltindan jula, go'hardan rang ilib, o'zimga nur qo'shgan deyman. Mana bugun zaytun yig'i, o'rik mig'izi javhari, oqsil qo'shib ishlangan oltin go'harlar suruqlari meni bu orzuyimga yetkazdi. Bunchi faslimiz, barnaligimiz, salofat va latofatimizning yarashishi oltin go'har oqsillik va suruqlari. Member kimler? Tanmazlıq latafat, sirkatliklar salafat ata qiladigan zamonaviy moda kiyim-kechaklar uning tasavvurida paydo bo'ldi. Member kashfiyatchi. Ilmga yerisman qalbi, ijodkor qo'llaridan bitgan to'ksiz dazmal, temitib sug'urish uskunasi uning natijasi. Member oddiy san'atkor. Sahnalarga issahan, muhabbatli plastikasi va naqsh-ko'chiliklardan guldasta tuzgan usulliq san'at. Member o'qituvchi. Kiyim-kechak dunyosiga rangbarliq ata qiladigan bir turkum kishilar talbada armonlarga yetgan. Sizmi bu qo'shinning bir a'zosi bo'ling?
Diyarımız içimlik sahasındaki Abide soda suyu ve meyve şerbetini işlep çıkarıvatkan Şinjan Abide Biyoterkeklik Terapiya şirketi mahirlarga omed tilaydi. Bu programımızda mehir muhabbetini özüge mizan kılan mehri yürüşlük yürüyüş buyumlar şirketi alayı talep kılan. Şifar biyoteknologiyası samimi asker kılın. Programımız hazırda başladı. Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rganlar, naq maydondagi tomoshabinlar. Endi sakkinchi taklif qilganimiz bo'lsa, Zo'r sakkisining yetakchi ustozi Nurnisa Abbos xonim bilan uning chempioni Komil Jilim. Amrığım karaba kalgaçlar uçtu kaya attı kaya. Derdimi süzleymen güllerge içiyorsun aksine begimda
Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, hammanglarga oliy ehtiromlar bo'lsin. Mushu İpek Yolu sadası, xush ovozlar saynasi boshlangandan tortib ta hozirgacha mushu isil bo'lgan katta sahnada nurg'unlagan o'quvchilar bayqaldi. Biz intayin faxrlandik. O'quvchilarimiz o'ziniki eng isil talantlarini namoyon qilib oldi. Unda bo'lsa bizniki mushu İpek Yolu sadası ikinci qarordagi barliq o'quvchilarning bugungi natijalarning utuqliq bo'lishini, mayli natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar biz hamma o'zimizning guruhdan, o'zimizning sahnasidan bak isil qaltis o'quvchilarimizni ochiqlikcha mishning o'zimi mushlarga yetarlik. Endi biz bugun yana bir qitim isil kechilik o'yin qo'yib bermoqchi. Shundaqmi? Unda olsa Kamilga men eng isil tilaklarimni tilash bilan birga qolgan 3 ustozning qo'lidagi barliq o'quvchilarimizga qaltis bo'lgan mahoratlarni namoyon qilishni umid qilaman. Rahmat. Rahmat ustoz, rahmat. Güzel tilaklaringizga ko'p rahmat. Unda olsa Kamil ustozimizga beradigan qanday va'damiz bor? Assalomu alaykum. Ekran oldidagi aziz ko'ruvchilar, Naqmaydondagi barliq ustozlarga, aziz tomoshabinlar, hammalarga nur sahnasidagi Kamil Jalildan o'tliq salom. İkinci qara İpek Yolu sadası başlanıp ahirki hal qilib bosqichga qadam qo'yapti. 16 balning orasida men nur sahnesini bayrog'ini ko'tarib hozir elib keldim. Bu jarayonda ustoz bizga xohlaganda ustoz bo'ldi, xohlaganda apining o'rnida, xohlaganda hadining o'rnida. Kecha-kechalab bizga mashqlarimizni bo'lsin, naqsh etishda nurg'un yordamlarni qildi-da endi. Rahmat. Oxirida ustozning tinining salomat, turmushining xotirjam bo'lishini, shundaqla bu programma oxirlashgandan keyin tashib ketmay, davomli bir sahnada o'sha naqshlarni o'qib turishimizni tilayman. Rahmat ustoz. Rahmat. Kelinglar rahmat. Kun ustoz hurmat taqdirdan o'rin e'lon qiling. Marhamat. Xo'sh, qadrli ko'ruvchilar, endi saktimizga taklif qiladiganimiz bo'lsa, Melodiya guruhining yetakchi ustozi Odila Sidiq bilan uning chempioni Gulbonim Erkin. Eğitip kiziptmen ey kürkem inim Yüzümge telmürüp hava gülüm Cemalini tendaşsız değmen Canım sen hava gülüm Canım sen hava gülüm Nakşan bilen ürkeş yasap Akadili deryası Kız yigitler küyleydu aşık küy Nihil verip östürgen yurtum
Mehr alaylı sopun paraşoge her bir ailege mehr ata qilg'usi. Jasoratlik bo'lin. Obida vitaminlik quvvat ichimligi. Hey! Talant sizde. İsil tem, adide alma ve limon temlik soda suyu. Ulug'jat Örkeş Jo'ngchilik cheklik mas'uliyat şirkati 1996 yıl qurilgan bo'lib, 200 nafarga yaqin ishchi xizmatchiga ega maxsus to'yga fermasi. Xalqaroliq ilg'or mashina uskunlar, inchki ishlab chiqarish liniyasi orqali to'yga tevib pishiqlab ishlash, ilmiy to'qimachilik, kiyim-kechak qatorliq cho'ng turlarni mustaqil ishlab, ichkari o'lkalar va chet ellarda zo'r olqish va keng bozorga erishgan muntazam korxonadir. Yeni sanoatimizdagi zo'r namoyanda Örkeş Jo'ngchilik shirkati hammamizni yep-yangi bir salofat va sog'lomlik hayoliga boshlaydi. To'ylik mahsulotlari bilan sog'lomligimizni qo'llaydi. Örkeş. Kichigingdan futbol o'ynashni yaxshi ko'rsan, o'g'lim. Lekin kiyimlaringni har vaqt mehnat qilsan. Kiyimingni yana mehnat qilsan-da, o'g'lim. O'zim judo faxrin ishlatmabsan-da. Xo'sh bolam, yaxshi o'qig'in. Haras, bir narsani unutib qolmagansan, ha? Yo'q, opa, unutib qolmadim. Buni unutib qolmadim, opa. Faxri sopon parashut. Tamoqdan keyin ishni unutib qolmang. Madar sutlik ichimligi azm qilishni yaxshilab, sizni texmo go'zal, ruhliq ko'rsatadi. Abida shirkatining alohida sovg'asi Madar LAB sutlik ichimligi. Diyorimiz ichimlik sohasidagi Abida soda suyi va meva sharbetini ishlab chiqarayotgan Xinjiang Abida biotexnik taraqqiyot cheklik shirkati mahirlarga omad tilaydi. Bu programmamizni Mehr muhabbatni o'ziga mezon qilgan Mehr yurishlik yurish buyumlar shirkati alohida talab qilgan. Shifar biotexnologiyasi samimiy askardir. Programmamiz hozirda boshlanadi. Rahmat ustoz. Havo gul nomli naqsha shundoq bu nima degan ish tinglanishi. Bek güzel melodiyalarni ilib keldinglar. Unda qolsa Odila ustoz, sizning hozir mushu musobaqamiz boshlanishdan burun ko'pchilikka deydigan qanday yurak so'zingiz bor? Assalomu alaykum. Barliq tomoshabinlar, assalomu alaykum. O'qituvchi ustozlar, shundaqlar o'quvchi mayirlar, assalomu alaykum. Televizor oldidagi ko'rinman do'stlar. Men mushu fursatdan foydalanib, birinchi bo'lib har bir arzu armon egasiga rahmat aytaman. Chunki shundoq bir arzu armonning istikida, shundoq yongan bir xil o'tning ishqida biz mushu yerda sahnada turib naqsh yetishga muyassar bo'ldik. Siz bilan men shundoqlar tomoshabinlar bilan mushu yerda uchrashishga muyassar bo'ldik. Hayotimiz ma'nolarga ega bo'ldi. Men o'ylayman, har bir odam cho'qim o'zining mushu arzu armoniga hamon bir kuni rahmat aytadigan vaqti bo'ldi. Chunki arzu armon degan odamningki hayotini mayli uzun ham qisqa deb o'ylaydigan bu hayotimizga nurg'un behuda nishonsiz o'tib ketgan vaqtlarimizni to'ldirib berdi. Hayotimizni ma'nolarga to'ldirib berdi. Shunday deb o'ylayman, har bir odam qiyirgan vaqtida o'zining navir-chavirlarga, qo'lim qo'shnilarninki ushaq bolalarga men yosh vaqtimda mundaq ishlarni qilganjimi deb bunda bir deb berilgan bir hikoyasi bo'lishi kerak. Eng muhimi bu arzu armon odamlarga shundoq bir ahamiyatli, hikmatli hikoyalarni ato qildi. Ikkinchi bo'lib men mushi Ipak yo'li sahnasiga rahmat aytaman. Mushi Ipak yo'li sahnasi shundoq arzu armonlarimizni tavlaydiganga fursat berdi. Shundoq xushallik damlarni birga o'tkazishga bizga muyassar qildi.
Eng muhimi hayotimizga nurg'un hikmatli hikoyalar mana bu sahnada barpo bo'ldi. Shuningdan men intayin xursand bo'ldim. Eng oxirida men singlim Banu qizni hozirgacha mushu qadamgacha, mushu bosqichgacha yetib kelaligidan tabriklayman. Bu singlim meningki yosh vaqtlarim men qiyramas, lekin mening yosh vaqtlarimnikidek shunday o'quvchi vaqtlarimnikidek shunday jasoratlik o'zigarchi qiz bo'lgani bilan lekin o'g'il bo'ldek irodali qaysar bir qizkan. Men o'quvchi bo'lib kirgan vaqtda men bu singlimizningki shunday bir o'zininki orzu o'tdek bir orzu armonning ishtiyoqida o'zini shu parvondek chiroq urib turadigan bir xil ro'yidan nayt ta'sirlanib bugungi mana shu bosqichlarga yetib ketdimiz. Andikisi bo'lsa biz uchun huzur, andikisi bo'lsa biz uchun xushallik. Hozir mening kayfiyatimda shu xushallikdan boshqa narsa yo'q. Mening ham xushalligim sizlar bilan tang bahramon bo'lishimni men intayin o'shada arzu qilaman ham. Hammamiz birga o'shada bir xushallik, bir tuyg'uda bahramon bo'lishimizni chin dilimda umid qilaman. Oxirida singlimiz Banuga yaxshi natijalar o'tib bo'lsin, shundaqla boshqa guruhdagi har bir moyirlarga unutilg'isiz damlar yor bo'lsin. Hammanglarning kelgan qadaminglarga marhaba. Rahmat ustoz, rahmat. Xo'sh, unaqa bo'lsa qaysar, shunaqla irodalik Banu qiz. Sizning ustozingizga deydigan qanday so'raksizsiz va? Ekran oldidagi barliq tomoshabin do'stlarga ham shundaqla naq maydonga kelgan barliq urug' tuqqan do'st birodarlar, ham shundaqla bog'lovchi ustozlar, hammanglarga men Gulbanu Erkindan o'tliq salom. Rahmat. Adila Malumning guruhiga kirgandan keyin barliq mayirlar 16miz hammamiz nurg'un jafolarni chekdik. Az bo'lmagan tirishchiliklarni ko'rsatdik. Yaxshi tayyorlik qilib, yaxshi natijalarni elish uchun. Eng oxirida men tanlanib bu mash'alni bizning guruhda men ko'tarib, hozir mana bu sahnada turibdiman. Men bu az bo'lmagan jafolarni tatdim, qiyinchiliklarni yengdim. Mush fursatda men meni hozirgacha qo'llab kelayotgan ota-onalarimga, urug' tuqqan do'st birodarlarimga ham shundaqla meni o'z singlisida ko'rib, nurg'un ishlarimga yaqinda yordamda bo'layotgan sevimli ustozim Adam Adila Adamga chin ko'nglimdan rahmat. Rahmat, sizga rahmat. Rahmat. Bugungi maqsad bu musobaqalashib hozirgi vaqtga kelganda bu biz to'rtimizga nisbatan bir musobaqa emas. O'zimizning naqshlarimizdan sizlarga bu naqshlarni sunib, sizlarning huzur og'ininglarni ko'rish bizning muvaffaqiyatimiz deb o'ylayman. Shunga hammanglarning bugungi bu kechilik musobaqa emas, bu kechilikni yoqtirib ko'rishinglarni chin dilimdan umid qilaman. Rahmat. Rahmat. İkinci qarorliq Ipak yo'li sadosi programmasida 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi darajaga erishgan mahirlarimiz katta bo'lgan mukofotlar bilan mukofotlangan bo'lib, 1-chi darajaga erishgan mahirimizni Kamron buvoqlar va salatlari orqali xalqimizning qizg'in olqishiga erishib kelayotgan Xinjiang Kamron zavodi sektorida 120 ming yuan qiymatidagi Toyota markali avtomobil bilan taqiqlaydi. İkinci darajaga erishgan mahirimizni bo'lsa, diyorimiz ichimlik sohasida o'z oldiga Abida sudasi va shartli ishlab chiqarayotgan Xinjiang Abida biotexnik taraqqiyot shirkati 100 ming yuan qiymatidagi Toyota markali avtomobil bilan taqiqlaydi. Üçüncü darajaga erishgan mahirimizni bo'lsa, har millat xalqining sog'lomligi va go'zalligi uchun tirishchilik ko'rsatayotgan Xinjiang Ixbar biotexnologiyasi 80 ming yuan qiymatidagi Toyota markali avtomobil bilan taqiqlaydi. To'rtinchi darajaga erishgan mahirimizni bo'lsa, Uyg'ur kiyim-kechak sohasidagi bayroqlar tarafından Xinjiang O'zbek xalqaro savdo shirkati Eksan kiyimchiligi 60 ming yuan qiymatidagi Toyota markali avtomobil bilan taqiqlaydi. Programımız bilan 2015-yili tantanlik bozorga serilgan Ravi 4 avtomobili alohida hamkorlashgan. Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rganlar, naq maydondagi tomoshabinlar. Mana hurmat sazovar bo'lgan 4 ustozimizni biz sakkinlikka qilib oldik. Albatta, 4 mahirimizmi orqa safda tayyor bo'ldi. Albatta, Ipak yo'li sadosi programmasining hal qilg'uch musobaqasi 3 oylar bo'yicha ilib beriladigan bo'lib, bugungi, ya'ni baholash huquqini biz baholag'uchilar guruhi, shundoq yana xalq vakillarining qo'liga topshiramiz.
Albatta, bugungi bu musobaqamiz boshlanishdan avval mohirlarimiz sahnamizga chiqib, oldi bilan chak tortish orqali o'zining sahnaga chiqishga rad qilmoqchi bo'ladi. Shundaqla, dal mana shu rad tartib bo'yicha o'zining vaqtini o'rindaydi. O'rindab bo'lgandan keyin baholag'uchi ustozlar guruhi, shundoq yana xalq vakillari ularga bilet tashlash orqali ularga bo'lgan bahosini berdi. Eng oxirgi natijasini chiqarishga, shundaqla eng oxirgi natijasini e'lon qilishga biz bugungi bu programmamizga Xinjiang hukumat guvohlik o'rnidan Aynur Tursun xonim bilan Dildor Erkin xonimni taklif qildik. Qarshimiz bugunga faqat o'g'illar. Albatta, bugungi bu musobaqamizning eng oxirgi natijasi baholag'uchilar guruhidagi ustozlarning bergan bilet sonining 50%. Shundaqli yana bizning xalq vakillarining tashlagan bilet sonining 50% bo'yicha hisoblanadi. Birinchi aylanma musobaqamizda natijasi eng yuqori bo'lgan mohirimiz, eng oxirgi aylanmamiz, ya'ni ikkinchi qarorliq Ipak yo'li sadosi programmasining hal qilg'ush musobaqasining chempionligini talashish aylanmasiga bevosita qadam bosdi. Unda bo'lsa, ular tayyorlik ko'rish bo'lgan orliqda biz bugungi bo'lsam programmamizga alayda taklif bilan qatnashgan bir aziz mehmonimizni taklif qilamiz. U bo'lsa-mu, xalqimizning faxrli qizi, atoqli kompozitor, ustoz san'atkor Sanobar Tursun. Assalomu alaykum barliq aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum ustozlar. Hammanglar bilan bugun didorlashayotganimdan nihoyat xursandman. Ipak yo'li sadosi programmasidagi mohirlarga bugungi musobaqa natijasiga ham bundan keyingi san'at hayotiga zo'r muvaffaqiyatlar tilayman.
qarab qaladım. Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar. Unda bo'lsa, dastlabda aytib o'tganimizga o'xshash, endi biz 4 mahirimizni sahnamizga taklif qilamiz. Qani unda bo'lsa, mahirlarimiz sahnaga marhamat. Unda bo'lsa, mahirlar. Qani, qo'limdagi chekni tortish orqali bugungi o'zinglarning sahnaga chiqib nomer o'rinlash kek batlatmalarni belgilaysan. Qani. Dilbar. Gulbanov 3-chi bo'lib sahnaga chiqdi. 3-chi bo'lib. Mehmatjon Ahmad 2-chi bo'lib sahnaga chiqdi. 2-chi bo'lib. Komil 1-chi bo'lib sahnaga chiqdi. Akbar Ahmad Ziba 4-chi bo'lib sahnaga chiqdi. Rahmat. Xo'sh, unda bo'lsa qani, tag'in makirlar tuanga tushib, tayyorlik qilishtirsanlar. Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar. Bugungi Yipak yo'li sadosi programmasining hal qilg'ish bosqichining 1-chi aylanmasi rasmiy boshlandi. İşbar biyologiyasi rayonimizdan chiqib xalqaro inolat topgan dorigarlik sog'lomlik sohasidagi oldingi qatorda ishlab chiqarish korxonasi. İşbar mahsulotlarining o'zgarchiligi sufati bilan yaqin 12 yildan beri O'rta Osiyo, Rossiya bozorlarida kuchli raqobatchilarni yengib, haqiqiy putrab turdi va soat o'lchimini yaratdi. İşbar diyorimizga qaytib keldi. Bugungi İşbar davlat ichi va sirtidagi o'lchamlashgan zavodlari sifatli mahsulotlar orqali million oilalarga sog'lomlik ato etmoqda. Sog'lomlik qiziq liniyasi 400 999 47 27. Talant sizde. İsim tem, adide alma ve limon temlik soda suyu. Kalıp taşkan enerjiye, şenç ve cesaret adide enerjiye içimdeki. Kızlar bilen oynashib, keldim yaqin yiroqdan. Tatlı temlik bambukning, tatlı shirin buloqdan. Sizdek amroq bu bambuk, o'rmonlarda unmaydi.
Машинасы бетіп қапты. Машина бетіп қапты. Ау, яда. Ey, bununla. Qarab bakayım. Машина бетіп қапты. Ой, кәген ұшманды. Фәхридің машинасы бетіп қапты. Ау, яда. Bununla, tez bununla. Бетіп қапты. Hazır mı Allah? Senin dostlar. Hazır mı kelip? Ne doktor? Фәхридің машинасы бетіп қапты. Yürü ulan senin dostlar. Qarab bakayım. Ha, kucağıma. Bir. Fahri siz uchun xizmat qiladi. Fahri. Diyorimiz ichimlik sohasidagi Obida soda suvi va meva sharbatini ishlab chiqarayotgan Xinjiang Obida biotexnik taraqqiyot shirkati mohirlarga omad tilaydi. Bu programmamizni Mehr muhabbatni o'ziga mezon qilgan Mehr yurishlik yuvish buyumlari shirkati alohida talab qilgan. Shifar biotexnologiyasi samimiy askar turdi. Programmamiz hozirda boshlandi. Aldı bilan saktimizga chiqib mahorat ko'rsatadigan mohirimiz bo'lsa, Nur saknisining chempioni Komil Jilov. İkinci karar İpek Yolu Sadası programması başlanğandan tartib ta hazırgacha 16 o'quvchini Nur sahnasiga qabul qildim. Gerçi dayimsiz shalinish, talanish bo'lgan bo'lsa-mu, o'quvchilarim o'zininki eng isil naqshlarini tomoshabinlarimizga yuz ko'rishtirib, o'zininki o'rnini haqiqiy topdi deb o'ylayman. Komil Jilil o'quvchim Müsü Nur sahnəsinin ikinci karar 16 saniga kirgandan tartib Nur sahnesida eng tahminlarli bir suyumlik o'quvchisi bo'lib qoldi. Natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar, men Komil Jililga eng usul oliy tilaklarimni bilaman. Siz eng qalbsiz. Bu sen ilişkin maksidin, icamlı bir halk bir köz peş, icamlı tem bo'lgan narsani dostlarning kasb bajariga ilişkisida bir programma qatnashgan. Programma qatnashib Nur sahnasiga tanlandi. YouTube o'rtasida eng oxirgi, eng cho'ng bo'lgan alkogol bosqichga qadam qo'yapmiz. Bu bosqichda men qanday natijaga qatnashimizda xalqqa yaxshi bo'lgan narsalarni sunib, xalqning olqishiga bosqichga erisha olsak, men eng cho'ng natijaga qarayman. Oxirida Nurisa ustozga deydiganlarim bo'lsa, biz nurg'unlagan aslilarni qoldirib, nurg'un narsalarni o'rgatib, yaxshi yo'llarni ko'rsatib berdingiz ustoz. Rahmat, dinimiz salomat bo'lsin. Oxirida ustozning dinimiz salomat, ishlarining uftoqliq hamda Nur sahnasining oxiratgacha jo'lolinib bir sahna bo'lishini tilayman. Kum çiçekler parlaydı armağan. Vay parlaydı armağan. Değil, sonda quyosh ürkeşleydi milyonlab barxav. Yer osti değil, sonda quyosh ürkeşleydi milyonlab barxav. Tumurda kadmi ahav, karvan üsü yaralgan. Tumurda kevdimi ahav, karvan üçün kumluk yaralgan.
Mücizatlarga kumga kümülgen altın açkuş hayat birer mücizatlarga kumga kümülgen altın açkuş altın açkuş. Take them all, count, take them all, count. Take them all, count, take them all, count. Birinci dereceye erişken mahirimizni Kamran Boğaklar Mesulatlары arqılı halkımızın qılğan alqışını erişkiniyatqan Şinjan Kamran Sodiçek çekti. 120 milyon qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. İkinci dereceye erişken mahirimizni bo'lsa, diyorimiz ichkilik sohasida o'z oldiga Abida sodasi bilan shartli ishlab chiqarayotgan Şinjan Abida Biotexnik taraqqiyot shirkati 100 milyon qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. Üçüncü dereceye erişken mahirimiz bo'lsa, her millet halkının sağlamlığı ve güzelliği için tirişçilik yapayotgan Şinjan Kibar Biyoteknologiyasi 80 milyon qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. To'rtinchi dereceye erişken mahirimiz bo'lsa, Uyg'ur kiyim-kechak sohasidagi Bayroqlar korxona Şinjan Mo'tibar xalqaro sodichek shirkati Eksan kiyimchiligi 60 milyon qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, hamda sektimizda mahorat ko'rsatadigan mahirimiz bo'lsa, bugungi 2 nomerlik mahirimiz Abdullah sekmisining chempioni Mehmetcan Ahmed. Assalomu alaykum. Qisqagina bir yil jarayonida biz bilan shu o'z kasblarida, o'z orzusi bo'yicha tirishchanlik ko'rsatgan barliq savodashlar, sizlarga o'zimizning eng oliy salomlari bo'lsin. Sahnaga chiqmoqchi bo'lgan Abdullah sahnasidagi oxirgi mahirimiz Muhammadjon ham Japon mushaqqati orqasida oxirgi qadamlargacha yetib keldi. Bu qatimqi hal qiluvchi musobaqa menimcha texmo qizg'in va ravon yurishdi. Oxirida Muhammadjonning yaxshi natijalarga egasi bo'lishiga cheksiz ishonaman. Ikkinchi qatimliq bu Ipak yo'li programmasiga qatnashishdagi asosiy sababim men shu ustozlardan o'zimga loyiq bir bilimlarga ega bo'lsam, mush jarayonlarda o'zimning kamchiliklarimni mushu Ipak yo'li sadosi programmasi orqali mushu kamchiliklarimni to'liqlab olsam degan maqsad bilan kelgan. Men va barliq Abdullah sahnasidagi barliq savodoshlarimizga eng chong ajrni singdirgan ustozim Abdullah Abdurahimning umrining uzun bo'lishini tilayman. Rahmat sizga ustoz. Jafo chekdingiz.
joyim qayyandur, oyog'imda uzoq Barar joyim qayyandur, oyog'imda uzoq oyog'imda uzoq yeter çağım kaçandır, ayağımda uzak ayağımda uzak Sarmış perişten, üzülmedi bu işten. Kuşri sarmış perişten, üzülmedi bu işten. Saçlarımda kondu kar, ayağımda uzak yol, ayağımda uzak yol, ayağımda uzak yol, uzak. Uzak
Optisin tamlik kaldırıp içinmedi. Abide Optisin tamlik kaldırıp içinmedi. Mehribinden şartlınar Adem, mehribinden aklınar Adem. Hemrubullu barca hamiga mehirlen. Mehir alaydı sopun paraşöge her bir ailege mehir ata kılgısı. Bu boğaklağa Kamran'dan başkası bika. Kamran, boğakla bulmadı. Her ketim mehr markasını görgenimde ixtiyorsiz anam mehrini eslayman. Anamdek mehrini vermezken hiçkim, anamdek düşünmesin seçkim. Çiçekli mehirlik sığlaştırır iken anamdan mehri çırayla. Mehri yürüşlük çat supulları. Sahnede Uyghur Amabad nakışçılığının serkerdisi Abdullah Abdurrahim. Serkerde? Serkerde? Şundaq. Serkerde, gündelik turmuşumda, seferde, hatta sahnedimi serkerde yürüştükleri bana hemrah. Serkerde yürüyüşleri bizge mi hemrah? Serkerde yürüştükleri bizge mi hemrah? Serkerde yürüştükleri hemmimizge hemrah. Serkerde. Abide Optisin tamlik kaldırıp içinmedi. Diyarımız içimlik sahasındaki Abide soda suyu ve meyve şerbetini işlep çıkarıvatkan Şincan Abide Biyoterkeklik Terapiyaçak şirketi mahirlarga Ahmet tilaydi. Bu programımızda mehir muhabbetini özüge mizan kılan mehri yürüşlük yürüyüş buyumları şirketi alaydı talep kılan. Şifar biyoteknologiyası samimi askardır. Programımız hazırda başladı. Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar. Endi sektimizda mahorat ko'rsatadigan mahirimiz bo'lsa, bugungi 3-nomerlik mahirimiz Melodiya guruhining chempioni Gulbanim Erkin. Bu qitimli hal qilg'ish musobaqasiga har qaysi guruhdagi to'rt kuchli mahirlarni shundoq astoydil, jiddiy tayyorlik qildi deb o'ylayman. Albatta bizning Melodiya guruhimizning Qizilguli Gulbanu singlimiz o'zining puxta tayyorligi bilan hal qilg'ish musobaqasiga qatnashmoqchi bo'ldi. Gulbanu singlimiz o'zi bir ko'p qirliq naqshchi bo'lib musobaqa jarayonida mayli xalq ahonlari bo'lsin, hozirgi zamon naqshlari, shundoqla moda uslubdagi naqshlar, hatto chet el tilidagi naqshlar bo'lsin, voyaga yetkazib, etib bizning shundoqla tomoshabinlarningki qalbidan cho'nqur o'rin olgan. Eng oxirida men mush fursatdan foydalanib Gulbanu singlimizning san'at hayotiga zo'r utuq tilayman, g'ayrat qilaman. Mening Ipak Yo'li sadasi programmasiga qatnashishdagi sababim bo'lsa, shu musobaqa qatnashib, o'zimning bilgan bilimlarimni keng xalq ommasiga sunsam, mana shundoqla texmo mukammal bo'lgan bilimlarga erishsam degan maqsadda bu musobaqaga qatnashgandim. Mayli tanlagan naqshlarim bo'lsin, mayli o'zimning musobaqaga ishlatgan naqsh muzikalarim bo'lsin, adlamonim. O'zingizdek ko'rib, ishimga ko'ngil bilib, har jihatdan men faqat mashqimga mas'ul bo'ldim, qolgan ishlarimning hammasiga ma'lum bir qo'lliq mas'ul bo'lib, nurg'un ham andishlarimni yo'q qilib, qiyinchiligimni hal qilib berdi. Bundan ma'lumimga chin yuragimdan rahmatimni bildiraman. Ma'lum jafo chekdingiz. Qolgan 3 mayirg'imi omad tilayman. Rahmat.
ikkinchi qarorliq Ipak yo'li sadosi programmasida birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi darajaga erishgan mahirlarimiz katta bo'lgan mukofotlar bilan mukofotlangan bo'lib, birinchi darajaga erishgan mahirimizni Kamron buvoqlar mahsulotlari orqali xalqimizning qizg'in olqishiga erishib kelayotgan Xinjiang Kamron savdo sektorida 120 million qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. İkinci darajaga erishgan mahirimizni bo'lsa, diyorimiz ichkilik sohasida o'z oldiga Abida sudasi va shartli ishlab chiqarayotgan Xinjiang Abida biotexnik taraqqiyot shirkati 100 million qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. Üçüncü darajaga erishgan mahirimizni bo'lsa, har millat xalqining sog'lomligi va go'zalligi uchun tirishchilik ko'rsatayotgan Xinjiang Ishbar biotexnologiyasi 80 million qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. To'rtinchi darajaga erishgan mahirimizni bo'lsa, Uyg'ur kiyim-kechak sohasidagi bayroqlar korxonasi Xinjiang O'zbek xalqaro savdo shirkati Eksan kiyimchiligi 60 million qimmatidagi Toyota markali avtomobil bilan tartiblaydi. Programımız bilan 2015 yılı tantanlik bozor sevilgan Ravi 4 avtomobili alayda hamkorlashgan. Xo'sh, endi sektimizda mahorat ko'rsatadigan mahirimiz bo'lsa, bugungi 4-nomerlik mahirimiz, shundaqla Al-Rai guruhining chempioni Akbar Ahmad Ziba. Assalomu alaykum televizor ekran oldidagi ko'ruvchilar. Ipak yo'li sadosining eng oxirgi bosqichi hal qilg'ish musobaqasi boshlanish oldi turadi. Men o'quvchilarim ichida Akbar Ziba eng oxirgi bosqichga minib keldi. Endi Akbar Ziba birinchi bosqichni tortib hozirgacha naqsh o'rinlash texnikasi bilan hozirgacha kan xalq omilasining maqsadga sazovor bo'lib keldi. Akbar Zibaning eng oxirgi hal qilg'ish musobaqasida mayli chempion bo'lsin endi yaxshi ko'rgan narsalarni qalbilik o'rlab yaxshi natijaga erishishni umid qildim. Men necha o'tgan musobaqadan o'ngishib o'tib, hal qilg'ish musobaqaga qadam qo'ydim. Rasga qilsam, azroq jiddiylashayapman, ammo bu jiddiylanish hargizmi qarshi taraf bilan musobaqa qilish jarayonida jiddiylanish emas, balki eng oxirida yaxshi maqsadimni sizlarga suna olamanmi deya o'yda jiddiylashayapman, ammo o'zimni tutib olgan holda maqsadimni yaxshi o'rnatib turishim. En ahırda ustazımga deydigan gapim, ustazim, o'zingizni asrang. Davomli yaxshi shogirdlarni tarbiyalashingizni, sizlar yetar yaxshi ustozimning shunda davomli yaxshi shogirdlarni yetakib chiqib, menga texnik yaxshi yo'llarni ko'rsatib turibman. Menga teningiz salomat bo'lsin. Xiyol qushu xiyollarimga nazon bilan birga bo'lishni xiyol qushu xiyollarimga nazon bilan birga bo'lishni her vakit sen için ölümden razı Razı, nazi beni unutma nazi sen için cennette zıplaylan nazi
albatta birga bo'lishni tushimdamu birga bo'lishni qarz bilib yolg'on so'zlari orq bilib hech pishirishni qarz bilib yolg'on so'zlari orq bilib hech pishirishni her vakit sen için ölümden razı Nazi, Nazi beni unutma Nazi sen için cennette şıklayla Nazi Nazi Xo'sh, ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, naq maydondagi tomoshabinlar. Mana birinchi aylanma musobaqamizdagi barliq mohirlarimiz o'zining elib kelgan naqshlarini o'rindab bo'ldi. Undaq bo'lsa, endi 4 mohirni biz sahnamizga taklif qilamiz. Qani, sahnamizga marhamat. Undaq bo'lsa, birinchi aylanmadagi naqshlarni mohirlarimiz o'rinlab bo'lgan ekan. Sizlarning yetakchi ustozinglarning sizlarga deydigan qanday so'zlar bor? Birlikda anglab boqaylik. Aldı bilan Abdullah ustoz. Har qaysi guruhdagi savoldoshlarimizni bugungi musobaqadagi ifodasi menimcha birinchi qadamda intayin yaxshi bo'ldi. Texmo o'zinglarni qo'yib yetib boshda deyishgandek hamma muallimlar sizlarga shunday o'xshash topshiriq berdi deb o'ylayman. Bugünkini yaxshi bir maydon konsert deb o'ylasanglar. Chunki bizning nazarimizda bu 4 o'quvchimizning hammasi barobar. Menimcha o'tag'an qarindoshlarimizning ko'nglida shunday. Hatto televizor oldida o'tirib sizlarni tomosha qilayotgan barliq qarindoshlarimiz hammalar o'rtaq eslashni qildi. Hammalarni o'rtaq ko'rdi, takish ko'rdi. Bu yerda birinchi, ikkinchi deb ayrilishi bo'ladi, lekin bu o'sha o'yinning tartibi bo'yicha shunday bo'ladi. Amaliyotda kang qarindoshlarning ko'nglida sizlar besib kelgan yo'lning hammasi o'xshash. Bugungi erishgan natijalar o'xshash. Shuning uchun texm o'zinglarni qo'yib o'tishinglarni umid qilamiz. Bizga yaxshi bir konsert bersanglar. Rahmat, rahmat ustoz, rahmat. Dilshod Raydon ustoz. Muborak bo'lsin, saboqdoshlar. Bugungi mushu bosqich kamikanlar o'ng'ay emas. Nurg'un ajr qantasini o'zinglar. Kang xalq ommasiga o'zinglarning eng yuqori mahoratinglar bilan yaxshi ko'rgan naqshlaringlarni, yaxshi o'rinlaydigan naqshlaringlarni xalq ommasiga ato qildinglar, sovg'a qildinglar. Bu sizlarning eng cho'ng natijanglar. O'sha senda tug'an to'ytinglar hammalar mening qalbimda chempion. Bugun Bayatın Abdullah ustoz degandek, o'sha sahnada o'zinglarni erkin qo'yib, texmu mardona qiyofatida bu bir konsert qo'yayotgandek, o'zinglarning rolini texmu joriy qildirib, yaxshi natijaga erishishingizni umid qilaman. Rahmat. Rahmat, rahmat ustoz, rahmat. Nurisa ustoz. Men bu 4 o'quvchidan intayin faxrlandim, xush bo'ldim. Chunki hammanglar o'zinglar birdan hozir naqshanglarni aytib oldinglar, shundoq rahat bo'lib qoldinglar. Endi yana bir tavsiyam sizlar, o'zinglarni yana erkin qo'yib yetmayapsizlar, yana azroq qo'yib yetinglar. Mushu 4 ustozga vakolatan
sizlarninki bugungi kechiliginglarning, o'yininglarning utuqliq bo'lishini umid qilish bilan birga, men shu birinchi qarash, ikkinchi qarash jarayonida meni izchil holda qo'llab kelgan Şinjan san'at yurti Serik o'migidagi Jangoli, Shuji, shundaqla bizningki rahbarlarimizga Anvar Muhammad apandimga ko'pdan ko'p rahmatimni bildiraman. Ham shundaqla idoramdagi barliq rahbarlarimga, xizmatdoshlarimga rahmatimni bildirish bilan birga sizlarga omad tilayman. Rahmat. Rahmat ustoz. Adila Sodiq ustoz. Do'stim, singlim kontratsizlar. Men mutamtirab ketdim, o'sha o'tirib yurgim degan ko'p so'qmish yerimga qadilib. Lekin buni turib o'ylab baqsak, bizning orzu qilgan, istak qilgan narslarimizga biz agar televizorning oldida boshqa bir sen mushnaqshni aytayotgan bo'lsa, biz safada o'tirib, "Hey, mana o'rdan men bo'lganimsa, menda aytayotdim" deb o'ylaymiz. Qani shu fursat keldi, 3-4 minut sizlarga xos. Hammamiz tomoshabinlar televizor oldidagi hamma odamlar hozir sizlarga qarab turdi. Bahrininglar, huzurninglar, naqshanglardim. Hayrat, shijoat, hayrat. Rahmat ustoz. Mana ustozlarimiz baholarni berib oldi. Albatta, makirlarimiz hamda eng oxirgi natijasini menga o'xshashlar intayin jiddiylik hissiyotida saqlayotdi. Undaq bo'lsa, endi bizning baholovchi ustozlar guruhi, shundaqla yana xalq vakillarining bilet tashlaydigan vaqtiga to'g'ri keldi. Ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, naq maydondagi tomoshabinlar, keng san ko'rishga omon bo'linglar. Xayr-xo'sh.